G-Tour yoki o'zbekchasiga G-Tour X70 7 ta o'rindiqli krossoveri 2023-yilda ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi probegi 68 ming kilometr. Mashinamizning kraskalari 100% toza holatda, texnik holatlari ham a'lo darajada, qilinadigan ishlari, rasxodlari umuman yo'q. Zapaska balonining o'rniga propan gaz o'rnatilgan 4-pokoleniya, bilasizlar, benzindan yaxshi yuradi propanda. Mashinamizning kuzovi tekis holatda turibdi, qirilgan, pachoji bo'lgan joylar umuman yo'q. Krugovoy tonirovkalari bilan tonirovkaning ruxsati hali tugamagan, ruxsati bor. Salon qismlari ham akkuratniy holatda turibdi, plastmassalari matviy holatda, qirilib ketmagan, yaxshi chexol polikli taqilgan. O'zining zavodskoy shtatniy monitori bor, podogrev sidenya, kamera 360, hamma narsalari bor va albatta panorama tom. 4 ta yangi yumshoq balonlar taqib qo'yilgan. Morda qismlari qoraytirilgan, ya'ni black piano qilingan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $17.300. Telefon raqamlarini video opisaniyasida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqarli aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Manzil Toshkent shahar.